Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana Sherzod Otabek va mana uzoq tanaffusdan keyin yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Mana hozir men yangi ishimdaman. Ko'pchilik biladi, masalan, Instagramda, TikTokda kuzatganlar FedEx'da ishlayotganimni bilishadi. Mana mening mashinam. Hozir deyarli uje hamma korobkalarni otib bordim. Hozir yo'lga chiqib ketaman. Nima dedim? Korobkani ortib bordim. Hamma korobkalarni joylashtirib oldim. Hozir sekin yo'lga chiqib ketaman. Sekin sizlarga qanaqa bugun ishlashimni ko'rsatmoqchiman. Xudo xolisi bu video sizlarga albatta yoqadi. Videoda men bir kunlik ish kunim qanaqa o'tishi haqida sizlarga gapirib ko'rsatib beraman. Bo'lmasa sizlarga oxirgacha ko'rishingizni so'rab qolardim. Hammalarga kattakon rahmat. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar va video yoqqan bo'lsa oxirida like bosib qo'yishni unutmanglar. Va biz videoni boshlaymiz. Mana men bugungi tashlaydigan adreslarim. Bu yerda deyarli hozir Brizonta adres bor. Bugun kamroq oldingilariga nisbatan masalan 140 ta 150 ta ham bo'lib ketishi mumkin mana. Brizonta adresiga borishim kerak. Mana bular hammasi alohida adreslar mana. Bu masalan aytaylik 1574 ekan. Aytaylik mana 5180 ekan bu. Bunisichi. Bu 1065. Bular hammasi alohida bo'lgan adreslar. Mana mana shu nomerlardan qarab ajratib olaman adresga borganimda. I mana ham bitta mana telefonim bor, sken qiladigan. Hamda mana shu adreslarga boramiz mana. Ketma-ketlikda qo'yib qo'ygan bo'ladi va mana kartada ko'rishimiz mumkin bo'ladi qatlaga borishim mana. Men qatlaga boraman mana. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Tarqab ketgan. Mana shu yerga borishim kerak. Mamitga yig'ilgan. Bu mana mashta oson men uchun, mana ham oson. Bittada ko'p qo'yib olaman. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Yani ibamga bosamiz. Xo'sh, mana Brizonta stopim bor, 140 ta package. Bu degani Brizonta adresga boraman hamda 140 ta korobka. Bu shundan ikkitasini qilib oldim degani. Ya'ni ikkita adresimni tashlab keta olmayman, ikkita adresdan 5 ta korobka chiqdi. Ularni tashlab keta olmayman chunki uning sababi oz ko'rsataman sizlarga. Mana. Bitta adres mana balon. Juda ham katta, ham noqulay ko'tarishga og'ir. Masalan, og'ir narsalarni agarda men qila olmayman desam o'shani tashlab ketsam bo'ladi, uni boshqa odam qiladi. Bu balon vobshko otdi ekan, ham og'ir. Mashinamga deyarli sig'maydi. Mashinam ichini ko'rdinglar, uje to'l bo'lgan deyarli. Bu to'rtta balon sig'maydi. Mana ham yetdi, mandan meni adresimga sal nitoroq bo'lgan, mana ham adresda turibdi. Bu adreslar mandan sal uzoqroq. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Hozir qish yaqinlashyapti. Qish yaqinlashganligi sababli mana shunaqa balonlar juda ko'pchilik odamlar zakaz qilishyapti. Ko'rdinglar, mana sekin biz endi yo'lga chiqsak ham bo'ladi uje. Hamma korobkalarni mana bunaqa raqamlari ko'rinadigan qilib qo'yib qo'yganman, ko'rasizlar. Shunday chunki qarab sizlarni olish uchun mana. Hammasini taxlab chiqqanman chiroyli qilib. Mana bu yo'q tarafda ham aytilik. Mana qaraganda sizlarni raqamlarini ko'rishim kerak mana. Ko'rasizlar. Ko'ramiz mana soat hozir nechchi bo'ldi? Soat 9:57 bo'ldi. Nechida tugatishimizni aniq ko'ramiz. Mana endi men hozir sekin bazadan chiqib ketaman mana. Hali ko'pchilik hali oxirgacha korobkasini taxlab bo'lmagan. Men tezroq taxlab chiqib ketdim. Ha, bugun ishga vaqtliroq keldim. Ish 7:30 da boshlanadi. 7:30 dan uje kelib, korobkalarni taxlash boshlasa bo'ladi. Lekin o'zingiz xohlagan vaqtingizda kelib, boshlasangiz bo'ladi. Masalan, muhim 12 gacha kelib olsangiz, ishlayverasiz. Ungacha indamaydi. Keyin telefonga chaqirishga tushadi. Ulgurmay qolasan, tezroq kel deydi. Ish vaqti 7:30 dan soat 6 gacha. Men mana shu korobkalarni men 6 gacha taxlab bo'lsam bo'ldi. Bu xudo xolasa men uchun 6 gacha qolib ketmayman. Uzoq bugun har kuni planlashtirib olaman, nechida tugatishimni. Bugun aytaylik, xudo xolasa nasib qilsa 4:30 da tugataman deb o'ylayman buni. 110 ta adres. Buni to'g'ri ikkitasini tashladim. Hozir 108 ta qoldi hisobimda. 108 ta adresi xudo xolasa men aytaylik, mana soat 10 dan bosh 10 da emas, hozir men yo'lga oz vaqtim ketib qoladi. O'sha birinchi korobkani tashlashdan boshlaydigan deb hisoblasak, 10:30 dan 4:30 gacha bo'ladigan bo'lsa, 6 soat bo'lar ekan. 6 soat ichida tugatishim mumkin ekan, 6 soat. Yoki agar 11 da boshladim deylik, chunki yo'l trafikka o'q qolsa, o'sha adreslarga borguncha vaqt ketadi. Katta highwayda ketaman, katta magistralda o'sha mana shu yuklarni tashiydigan adresimgacha deyarli yarim soatdan oshiqroq vaqt ketadi. 11 da boshlasak, 4:30 larda tugatishga harakat qilaman yoki 5 larda. Nu ko'ramiz. Maksimum 4:30 gacha tugatishim kerak. Shunaqa qilib, albatta har bitta inson o'zini planlashtirib oladi ishini. Mana shunaqa planlashtirib oldim. Xudo xolasa, inshaalloh ishga kirar albatta. Xudo xolasa, inshaalloh nasib qilsa,
to'r ham kecha tugatishga harakat qilamiz albatta. Masalan 11 da boshlasak 5:30 soat vaqtim bo'lar ekan. Hozir men mana bu yerda to'xtadim. Mana bu yerda mashinalar parkovkasi bor. Bu yerda mashinam ichidan bir ikkita yilgan narsa olib olgan edim. O'sha yilgan narsalarimni, suvlarimni olib olaman. Chunki yo'lda to'xtab ovqatlanishga vaqt bo'lmaydi. Shunchaki men mashinadan olib olaman va ozgina bo'sh vaqtim bo'lgan paytda olib bemalol yuraman. Endi mashinamni topib olsam bo'ldi, qatta mashinam nariga qatorda. Edi mana. Bu yerda hamma o'sha ishchilarning mashinasi turadi, parkovkasi. I mana bu yerda FedEx bazasi. Shunaqa tani ketdi mashinani oldiga. Mashinamni ancha uzoqga qo'yib qo'ygan ekanman, o'shaning uchun hali kelishimga yaqinroq joyga qo'yib qo'yishni, mashinani yaqinroq joyga qo'yib qo'yamiz. Mana. Mashinam qaytgancha bu Toyota Prius emas, bu mana yangi mashinam Honda. Agarda xohlasangiz shu haqda bitta yana bitta obzor qilamiz. Prius sotildi, bu yengili albatta. Ko'pchilik hali bu narsadan xabar topgani yo'q. Birinchi yildan bo'lib mana siz o'zingizlar obunachilarim bilyapsizlar. Mana mana mashinam turibdi. Katta mashina. Xo'sh, nima deysizlar? Shu mashina haqida ham bitta obzor qilaymi? Agar sizlarga qiziq bo'lsa, mana qanaqa Honda mashinasi ekan bu? Hondaning qaysi modeli, nechinchi yil, ichidagi buni oborudniyasi qanaqa o'zi? Shu bo'lmay bitta obzor qilishim mumkin. Agar xohlasangiz, fikringizni kommentariyda yozib qoldirsangiz, o'shanga qarab obzor chiqarish chiqarmasligini hal qilamiz. Ketdik mana bu yerda menda nima bor? Mana suv olganman. Yi mana. Oyim pafisa bergan, shu vaqtni yeb, xudo xolasi bugun kunimizni o'tkazamiz. Yana unaqa pafisa ham bor ekan. Pafisa ham bor ekan, hamda kreshki bor. Mana shular bilan xudo xolasi bugun kunimizni o'tkazamiz. Bugun videoga olishga qaror qilganim sababi havo juda ham zo'r, quyosh zo'r charaqlayapti, havo ham zo'r. O'shaning uchun bugun mana shu vlogga olgim keldi. Ana mashinani ko'rasizlar. Juda ham bir ajoyib. Anchagina katta ichi. Shu ventilyatorlarigacha bor. Mana bitta qo'shimcha bo'lchik ham bor anaqa. Bugun shuni ham yeymiz. Bularni esa mamitga qo'yib qo'yamiz, hali to'xtagan paytda yeymiz. Men odatda GPS-ga urib o'tirmayman yo, men shunchaki sizlarga necha minut birinchi adresimga necha minutlik yo'lini ko'rsataman. 29 minut ko'rsatyapti, 22 mil. 22 mil endi kilometrda adashmasam 35 km atrofida bo'lsa kerak, 35-36 km. Mana. İyi mana mana shu matni Washington'da ishlayman, ya'ni Kenensburg'da. Pittsburg'dan Kenensburg'ga qarab yo'lamiz. Mana bu Pittsburg. Bo'lsa mana mana bu yerda Kenensburg'da ishlaymiz. Bu atrofi Kenensburg hisoblanadi. Mana trafik ko'rsatmayapti. Xudo xolasa yo'limiz ochiq. Qani bismillahirrohmanirrohim deb yo'lga tushamiz. Ketdik Ford mashinasida. Benzinga qarab qo'yamiz. Benzin joyida, benzin yarimdan ko'p bemalol yetadi. Udobstvamiz bor. Xo'sh, bijigim yonimda, achkiyim yonimda. Suv ichadigan bo'lsa Olimpiya yonimda. Yegulik oldik, kashlovlarimni oldim, hamma narsa joyida. Endi korobkalar tarqatish qoldi. Ketdik yo'lga. Mana men hozir birinchi adresimga yetib keldim. Soat 10:55 bo'ldi, to'g'risi yo'lda trafik bor edi. Trafik bu tirbandlik, ya'ni probka bor ekan. O'shaning uchun ozgina yo'lda sekinroq kelishga to'g'ri keldi. Mana hozir endi men birinchi adresimni topishim kerak bo'ladi. Sizlarga ko'rsataman hozir. Mana nomer 1, birinchi adresim Virginia Line 5 va korobkaning raqami 1005. Mana birinchi korobkani topdik, Virginia Line 1005. Mana endi buni mana bu uyga tashlab ketishim kerak ekan, mana bu pochtani oldiga tashlab ketaman. Chunki o'tgan gal mana bu adresga kelganimda mashinam shu yerda tiqilib qolgan edi. Mana bu anaqasi tepali bo'lganligi uchun mana mashinam tiqilib qolgan edi. Mana ham bitta rasmini qo'yib qo'yaman. Shunaqa tiqilib qolganman xullas. Mana ashga tashlab ketaman. Mana buni tashagandan keyin sken qilishimiz kerak, hamda knopkasi buni. Mana sken qilinadi. Sken qilindi.
Xo'sh, bu ofis deyaptim yoki uy? Mana biz uyni bosamiz. Hamda qaysi korobkani qatga tashlab ketayotganmiz ham belgilab qo'yamiz. Ana back door, front door, garage. Bizaga esa mail room kerak. Ya'ni pochtasini yoniga tashlab ketamiz. Ana pochtasi bor. Pochtasini yoniga tashlab ketdik va keyingi adresga qarab yo'l olamiz. Mana hozir keyingi adresga ham yetib keldim. Keyingi adres ham xuddi o'sha Virginia Line degan sal boya Virginia Line 5 bo'lgan bo'lsa, endi bunisi 30. 30-chi adresga tashlaymiz. Bu og'irroq ekan mana. Kattaroq korobka ekan. Mana buni ham sken qilamiz. İyi, mana buni endi garajga tashlab ketaman deyman. Qani bosilsin chiqani mana. Front, back door va garaj. Dan qilamiz. Bo'ldi. Mana garajning oldiga tashlab ketaman. Mana mana shu uy. Keyingi adresga qarab yo'l oldik. Mana hozir ham mana shu mahallalarning ichida qaraqa qilaman. Pochtalarni tarqataman. Boshda qiyin bo'ldi menga bu mahalla, lekin hozir juda ancha o'rganib qoldim. Ko'rdinglar, qator-qator joylashgan, ancha osonroq bo'ladi, xudo xolasa. Uylar ham bir-biridan chiroyli. Xo'sh, meniki hozir 1001 edi mana, 1001 mana bu uydan boshlanadi. Deyman, bundan boshlanadi. Shotga parkovka qilamiz. To'xtatdik, deyman, shu uyga keyingi dastlabkilarni tarqatamiz. Ma'lumot o'rnida bir narsa aytib ketmoqchiman. Hozir mana bitta 3-chi adresimga narsani tashladim. Goldstein Brisbane 1001ga va bu yerda menga pikap berib qoldi. Ya'ni bu yerdan korobka olishim kerak ekan. Bu yerdan bitta paket berdi. Men bu paketni endi FedEx bazasiga yetkazishim kerak. U bazadan u kerakli joyga yetib boradi. Uni hozir mana ana o'sha paketda turgan adresni telefonga kiritib sken qilishim kerak. Mana buni hozir men sken qildim. Mana mening adres yozilgan Dog Door 69 Sparrow Point MD. Ya mana bo'tki xuddi shuna qilib kiritdim. Mana pikap qildim buni. İyi bo'ldi. Hamma narsasi joyida, o'z zip kodlarini to'g'ri kiritdi. Bo'ldi, hammasi joyida. Acceptni bosib qo'yamiz. Muhim xato bo'lmasligi kerak. Xato bo'lmadi. Uy bosib qo'yamiz, done. Bo'ldi. Bu yerda endi mashinaga qo'yib qo'yamiz. Bo'shroq joyga uni bir chekkaroq qo'yib qo'yish kerak. Mana ham kiroq qo'yib qo'yamiz. Hali oxiridagi bilaman buni. Biz endi 4-chi adresga qarab ketdik. Mana hozir men 4-chi adresimga ham yetib keldim. O'sha oxirda turgan mana ham bor. O'sha ikkita katta korobka ekan mana mana shu tigidagi turgan. Og'ir korobkalar edi. Mana hozir mashinamdagi eng og'ir korobka o'sha edi. O'shalardan vaqtliroq qutulayotganmiz, yaxshi. O'sha ikkita katta korobkani mana ham tashib ketishimiz kerak. Endi mana hammadagi yo'lchasiga tashib ketaman, chunki buni og'ir, buni yetkazib berish o'zi bo'lmaydi. Ikki og'irishi. İkita adam ko'tarsa bo'ladiganlar, ikita adam bari qulayroq bo'ladi, bitta adam yozgan noqulaylik to'xtaradi var. Ko'tarishga noqulay. Kvadratlar. Endi buni tushirish bo'lash kerak, mana Ahmeddan ko'rsib qo'ygan. Team lift yozib qo'ygan mana Ahmedda. Agar ko'rinmayotgan bo'lsa, ikita adam ko'tarsin degan narsa. Endi mana bitta o'zim tashlashim kerak. Boshqa yordamchi ham yo'q. Mayli. Allohim o'zi kuch-quvvat bersin deymiz, amallaymiz. Katta korobka dara. Qutulib oldim. Xudoga shukr. Mana korobka ana yo'llarim ochildi endi ancha. Qo'yalar tashlanchi bo'ldi. Baribir masalan hali kuchingiz ko'p bo'lgan paytda ham katta korobkalarni tashlashga ulgursiz, tashlab olsangiz birinchi zo'rda baribir. Keyingi yillarda ham asab bo'lmasdan og'ir narsani ko'tarmasdan bemalol ishlaysiz. Chunki baribir og'ir narsa ko'tarursa odam kuchini ketkazib qo'yadi. Ini bor energiyasi. Bo'ldi, ana shuni yopamiz endi. Oho, boshda chang bo'lib ketibdi. Yuvish kerak ekan. Buni tashlab oldik. Havo juda ham zo'r. Ma'lumot o'rnida aytib ketsam, havo vabshe zo'r bo'lyapti. Bugungi videoni olishimga haqiqiy bir motivatsiya bergan bu havo bo'ladi. Mana hozir men 5-chi adresga yetib keldim, lekin bu 5-chi adresni ko'rsatmoqchi emas edim. Ozgina bir 20 ta 30 ta qilgandan keyin videoni davom ettiraman desam, yo'q. Endi ajoyib ekan korobka, o'shani ko'rsatib qo'yibdi. Kichkinagina korobka. Chu kichkina korobkani pochta qilamiz. Odatda katta korobkalar bo'lmaydi. Mana shunday kichkina, bundan ham kichkinalar daje korobkalar bo'ladi. Ko'rsatib qaray, kichkinagina. Mana
Bitti daha neyken ozun. Bunu hem uyunu aldı ki, şey, işini aldı ki teşekkür ederim ağzı. Bana ben hazır birbirinden çıralı bugün uyla deviyorum ben bana. Çıralı ve halde dostum. Ben güdüm yok adı. Hemen her şey tertipli, koçada umuvan mesela akladı. Nasıl topamıyorsunuz? Hazır indi kuski yani ki bargılı, basılıp az yine yol. Korum sual etki ki koyan, lakin yani bargılı olmasa top tozu durardı. Ben sana olmasını kustum. Bu mahalle uylarını karıyla birbirinden şimdi hem çıralı. Şu kus fasli ki geldik şuna bulunmadı. Taraklılar kızıl tüske kırptı vargilerde. Cüzeymen yok adı. Bu da uzun yakış asfalt var idi. Yakış asfaltı koçurmasına dur. Üstten yeni yeni asfalt yok kız vardı. Doğrusu bundan sahte TikTok'ta video koydum. Tup tuz oturken asfaltı rengi. Ben amına karar rengiydi asfaltı rengi. Üstten ben amaçına asfalt yok kız vardı. Yani asfalt üstten asfalt. Benim ki asfaltçilerin işi komi yaptı şekilli. Asfalt üstten asfalt yok kız vardı. Yani çıralı tinç mahalle cüzeyim tinç cüzeyli bana fakat moştan mı oğaz işte baktı moşka hiç yemiyor bana kanakayın sakin tinç şöyle şuna kadar cüzeyde uyuyla bose mesele artıkça şu konsolansız mesele böyle elbette doğru mu? Albatta video yoqotgan bo'lsa shu joyda pauza qilib turib like bosib qo'ysangiz xursand bo'lardim albatta sizlar uchun qo'ldan kelgancha qiziqarli kontent qilishga harakat qilaman. Mana hozir 18-chi adresimni ham qo'yib oldim. Katta korobkalarni o'mana tashadim. Yana bitta ikkita katta korobka ham ketdi. O'sha ishim ancha yengillashdi, ancha bo'shab qoldi o'sha. To'g'risi shu kattalardan tezroq qutulsa. Mana shu ikkita katta korobkani hozir men qo'yib keldim. To'g'risi bu ham og'ir ekan, ichida daraxt bor ekan. Bu FedEx'te diğerli hemen arsa poşta kılıp yetkazı beraman. Dajı bana velisepetle geçeyim. Yaş bollayın velisepeti bana anlaka kupa kofiye salın gereken. Demek ki ağır desem içi de velisepet var eken. Bu diyem bana kasa az yine ağır oken. It's like a little bit heavy, you know. Bunlar keyinge adreski karabiy olalım şu anımız. Ama Osmanlı kareli, çıral eli gire. Ya bu iş yok kremez. Bana saat 12.30 buldu. Ben bana 42'de adresi buldum. 42'de adresi bulduk. Mahallesi bugün kana kadar inerge maşıp getirip tezirak olma. Ben hazır ben diğerli bir de mahalleni tükettim. Bu mahalleni tüketip için diğerli 50'de adresimi tüketip buldum. Mahallesi. Tez tükegenin sebebi mesela bari bir de mahalle birbirine yakın buraya düşen çünkü tez kıldım. Ve şimdi hazır başka mahalleye karar yol alalımız. Başka cahaya karar. Boshqa uylarga unga yana vaqt sazgina ketadi. U yerga borguncha mana o'zbamitga. Mana uchun keldim. Bu yerda bitta pochta qoldi mana. Bu anaqasini chesib qo'yamiz. Ni skenerga mailroom'ni kiritib qo'yamiz. Bo'ldi. Shu bilan xohlasa keyingi adreslarimizni aniqlashda davom etamiz. Mana uje bitta mahallani tugatgandan keyin korobkalar ancha bo'shadi, ya'ni mana. Mana 1000 talilar, mana 1000 dan boshlanadiganlar, hamda 2000 dan boshlanadiganlar, hamda 3000 dan boshlanadiganlar deyarli tugadi o'sha. Qolganlari o'sha bu yerda 4000 bor, 4 mana 4000 lar bor. Bu yerda mana 6000 pastida, tepada 5000 lar turibdi. Bu yer pastida mana bu uzun anaqalar, yemalar mana bu. Bu yer tarafi 8000, hamda tepasi 7000. O'shanga qarab tez-tez ajratib olsa bo'ladi. Masalan, aralashib-qurlashib bo'lib ketsa, ishingizni sekinlashtiradi. O'shan uchun ishga kelgan paytda sraz va raqamlarni aloqada ajratib olaman. Masalan, raqam ham turadi o'zida. 1 bu yo tarafini 10 anti, mana 5 turibdi, bu yerda 3, mana narida 7 turibdi. Xo'sh, mana bu yerda 4, bu yerda 2, hamda bu yerda 10 anti 8. O'shani o'rniga taxlab chiqsiz, masalan, ishlayotganingizda ham o'zingiz uchun qulay bo'ladi hamda tezroq korobkangizni topishga ulgurasiz. Har masalan aralash-qurlash bo'lib ketsa, korobkani topish o'zingizga ancha vaqt ketib qoladi. Ishingiz sekinlashadi. Bu hozirgi narsa ishni tezlashtiradi. Ko'rasizmi? Korobkalar ancha kamaydi. Hozir bu yerda masalan ishxonadan chiqib ketganimda esingizda bo'lsa, Prizonda adresga borishim kerak edi, lekin hozir Prizon 2 taga chiqdi, ya'ni 2 taga ko'paydi. Sababi 2 ta korobkam skeningga kiritilmagan ekan, sken qilinmagan ekan. O'shaning uchun men o'zim boshqatdan sken qilib adresini kiritib, o'sha kelgan adresga tashlab ketdim, o'sha adresi bor joyga. Chunki adres yonidan o'tib keta olmay, korobkasi menda turibdi. Skenda yo'q ekan u deb qoldirib ketmaydi. Shunchaki skenga kiritib, o'zim korobkasini tashlab ketdi. Adreslarimiz soni o'sha Prizondadan Prizondagi, Prizon 2 tagiga ko'paydi. Boya 2 ta adres tashlab ketdim-u yaqin. Xuddi o'shaning o'rnini qoplab ketgandek bo'ldi.
Xullas, keyingi adreslarga qarab yo'l olamiz. Xudo xolasi bugungi kun zo'r bo'ldi. Kun juda ham ochiq, havo mana ko'rasizlar. Havo ochiq, lekin shamoli bor, shamoli lekin sovuq. Haqiqiy kuz havosi bo'ldi. O'sha chiqib ustimga shu Ashvedeksi anaqasini kiyib oldim. Kapshonkasi ham bor. Xudo xolasi mana ketdik. Keyingi adresga ketyapman. Mana buni qaranglar. Yo'l vabshe, men hozir bu yoqqa qaytishim kerak. Juda ham bir qiyin qaytish o'tdi bor. Hozir qaytish ko'rasizlar. Orqasida edi. Orqasida ham tegandim. Bitta razvorot bilan qaytib bo'lmaydi, to'g'risi. Orqa yuttirib, yana oldinga yuraman. Azgina qiyroq ravta tushib qoldim. Yo'llar qaray. Mazam chipsi yeb ketdim. Qorin aldash uchun. Yo'llar qaray, ajoyib. Tekisligini qaraylar. Yo'l juda ham tekis. Pochtalar orasida anaqa narsa ham bor ekan. Mashq qilingan toshlar bor, o'sha toshlarni qo'yib qo'yilgan past safkasi. Ekan, to'g'risi bu ham og'ir ekan. Bu qo'yganda e'tibor bermagan ekan. Bu yo'q. O'g'ri ekan. Mana. Hozir yana bir bor ko'rsataman rasmini. Mana. Buni hozir mablag' ko'rsatish kerak ekan. Qo'yib qo'yasiz. O'g'ri ekan. Mana shu adresni ko'p eslab qo'yaman. Deyarli har kuni shu o'tgan narsa olib kelaman. Har kuni nimadir zakaz qiladi internetdan bor. Hol qo'yganda bor. Вообще. Gap yo'q. Men tashiyotgan pochtalar orasida faqat pochtalar emas, masalan, xatlar emas, boshqa narsalar ham tashiladi. Ya'ni mana magazindan olingan narsalar ham bo'ladi. Masalan, Walmart, Walgreens, masalan, supermarketlar bor, o'sha yerdan zakaz qilinib, через onlayn i mana shunaqa qidirib chiqib, mana bu mashinalar ana yetkazib beradi. Ko'rasizmi? Ya, parashyut ham zakaz qilishgan. Bu mana bu yerda o'zi Amazon'dan narsa kelgan. Amazon'dan to'xtalib zakaz qilgan ekan. Mashin bor, ko'p joyda narsa zakaz qilishadi. Uyda o'tirib olib, mazza qilib zakaz qilib turishadi. Chunki bu yerda mana onlayn anaqa zo'r rivojlangan. Orqada mashina turgan ekan, mana bu yerda gap sotyapman. Mani kutayib turgan ekan, yo'lni to'sib qo'yganman. Shu velosiped dastavka qildik, parashyutlargacha qildik, archa daraxtlarigacha pochta qilib yetkazib berdik. Yana nimalar bor? Yana nima qoldi? Kalaska qoldi. Endi navbat kalaskaga. Endi kalaskani yetkazib berishimiz kerak. Mana bu uyga olib chiqib beraman hozir, mana bu sariq uyga. I mana ko'rayotganingizdek, deyarli hech bora olmadi. Pochta tugatib qo'ydim уже. Mana xudo xolisa yaxshi tez bo'lganmiz. Soat 1:55 minut o'tdi. Va men hozir nechta joyga borib bo'lganimni aytaman sizlarga hozir. 79 ta. 79 ta joyga uje borib bo'lmam. Mana hozir men sizlarga bitta yo'lni ko'rsataman, o'zingizlar qoyil qolasizlar. Ha, yo'lni qaranglar. Tam o'tish qilmaydi. Voy, mana bu yerda chelayotgan ekan. Buni bosmasdan o'tish kerak. Yaxshi, bosmasdan o'tdi. So'ray. Ha, Kuroslav. Yo'lda. Bobosi u yoqqa ham, bu yoqqa ham yursa bo'ladi. Lekin u yoqdan kelayotgan mashina tiqilib qoladi qo'shni. Bir-biriga yo'l berish uchun ham u zaddiga chiqib ketish kerak bo'ladi. Ajoyib. Xo'sh, men 16-inchisiga tashishim kerak. 16-inchi adres qani? Mana ekan 16. Yo'llar qaranglar, qishloq kelib qolgan o'xshayman. Ajoyib. Amerikada shunaqa anaqalar ham bor. Osmon musaffo. Soat 2:21 minut o'tdi va hozirda 94 tasini qilib bo'ldim. 94 tasini qilib bo'lgan bo'lsam, yana 18 ta qoldi, lekin bu 18 ta bu narsaga endi ko'proq vaqt ketib qolishi mumkin, chunki bu hozir yo'llari sal qiyin bo'lgan va ora masofasi uzoqroq bo'lgan joylarga pochtalarni olib boramiz. Mana
Hozir men biyo tarafni deyarli qilib oldim, ikkita dona kalitda qoldi. Faqat mana biyo tarafda 5000 talaylar bilan 6000 talaylar qoldi. Qolgani 7000 talay, 8000 talay, 1000 talay, 2000 talay, 3000 talay, 4000 talaylar qilib oldim. Faqat 5000 va 6000 talaylar qoldi. Mana endi hozir qaysi adresda qolganini sizlarga hozir kartada ko'rsataman. Mana hozir 94 ta qilib bo'lindi 112 tadan. Va mana 144 ta karotkam bor 115 tasidan shu bo'lindi. Mana hozir mana mahalladan chiqib ketaman. Mana men turgan joyi ko'rsatyapti. Shu ko'k men turgan joy. I mana bu yerda mashinalar qoldi hozir bizda. Qo'l osti va men qilgan joylarim orasi juda ham yaqin va qilish ancha oson bo'lganligi uchun qilmana ham aytdi. Bu yoqlarni mana hozir men mamlakatdan keldim. Bu yoqlarni mamlakatdan qildib keldim-da. Bu yoqqa bu yoqqa bu yoqqa o'tdim. Keyin mana buni qilib keyin mana bu yoqqa tushdim hozir. Mana hamitda bitta qolib ketgan bu boshqa joydan kelinadi ko'rasizlar. Bunga mana mamnaqa joydan kelib kirish kerak. Bu mani anaqamga teskari bo'lganligi uchun vaqt yo'qotib qo'yishim inobatga olib bu narsani qilmadim, qoldirib ketaman. Qoldirib ketsa ish bola qolmaydi. Ey mana hamitda bitta katta magistral bor, highway. Mana mana shu highwayda endi naq qilishim kerak hozir. Bu ancha vaqt oladiganlar mana tarqab ketgan ko'rasizlar. Masalan butga mana mana orqali kirish kerak ham ko'cha orqali. Ko'rasizlar, hammasi ajralib turgan. Mana bu yoqqa ko'chaga kirish kerak. Bulinga mana bu ko'chaga kirish kerak. Bu yoqni qilib turib, keyin bu yoqdan aylanib, mana mana qilib turib, keyin mana bu yoqdan yana bu yoqqa. Xullas, mana ilon izi bo'layotibdi-da, bu yerda ilon iziga o'xshatib qilish kerak endi. Bu 16 ta, mana soat hozir 2:23 bo'lgan bo'lsa, mana mana shu qolgan 16 ta emas, mana bittani olib tashlasa, mana shu qolgan 15 tani qanchalik vaqtda qilib bo'lar ekanmiz. Mana hamitda uyo tarafda yana mana bor. Bitta o'z turdi. Bu ham ancha chekka joyladi. Hali videosini ko'rsataman bu yoqni. Bu yoqlarni videoga ko'rsataman. Qani bo'lmasa vaqt yo'qotmaylik-da, soat 2:23 o'tibdi. Mana shu qolgan 15 tani qancha minutda qilib bo'lar ekanmiz. Xudo xolasa harakat qilaman 1 soat ichida qilib bo'lishga. 1 soatda ulgurmasam kerak yo'q, 1 soat, 1 yarim soat. Shu to'rliga taqalib qolar ekan xudo xolasa bu gal ancha uncha tezroq ishlayapmiz. Bu havo juda ham zo'r, ko'cha shoboda sal salqinroq, lekin har kungidan ham ko'ra havo yaxshiroq bo'ldi. Hamsi ketdi. Mana hozir dastlabki qilib yuraman, o'sha qiyin joylarda. Hozir bitta uyga kirish uchun qaranglar, qatti chiqaman hozir, ko'rasiz. Shunga o'zi qaranglar qancha vaqt yo'qotib qo'yaman. Buni hozir buni dastlabkan tashlagandan keyin yana qaytib tushib ketishim kerak. Shuning evaziga vaqt yo'qotib qo'yaman, deyman. Ana, qaray bu yo uje bo'sha bo'ldi. Bu boyaga qilgan pikapimiz. Ana, shularni qoldi. Shularni yo'q qilsak, hammasini joy-joyiga tarqatsak bo'ldi. Mana hozir yana keyingisiga keldim. Bu ham xuddi shunaqa, bunisi ham uzoqda. O'zingiz ko'rasizlar. Bala. Bunisiga mana qancha chiqib keldik. Mana, mana nihoyat oxirgi adresimizni tashlaymiz. Mana bu qolib ketgani bu sistemaga kiritilmagan ekan. Hozir buni tashab, endi sekin bazaga qaytamiz. Mana menda bor yo'g'i 3 ta karobka qolib ketdi, bitta sistemaga kiritilmagani. Hamda mana bitta ikkitasi. Mana bu adresi men kartaga bo'lsam chiqmadi, o'shaning uchun qoldi. Bu esa boyaga menga Nitoro yo'li sal boshqacharoq bo'lgan adresi korobkasi uni qoldirdik. Bo'ldi, shu bilan mana ikkita korobka sistemadagi bor ikkita korobka qolib ketdi. Ey mana bu yoqqa qaraydigan bo'lsak, bu yoqda esa 3 ta qolgan. Bitta korobka umuman chiqmadi. Ya'ni mana bu 158-inchi Symphony Drive Road'dan aqas chiqmadi mana. Mashinaga borib ko'rsatmoqchi edim, bu vobshe dala. Ko'rdinglar, vobshe ajralib turibdi. Uni yaqinlashtirsangiz, vobshe anaqa bo'lib ketadi bu. Polni dala bu yoq tarafda. Fermer xo'jaligi xullas. Mana, mana mashina chiqmadi bu. Mana. Mashinada uje hech qola qolmadi. Mash uchtadan tashqari i hamda pikap, pikap bundan tashqari. Soat esa 3:33 o'tdi. Qoyil, to'g'risi
to'r yarimligacha chiqib olamanmi deb o'tdim. Ancha vaqtli bo'ldim. Bugun ancha yaxshi bo'ldi. Yaxshi ishladim, tez ishladim. Menimcha videoga o'tganim menga energiya berdi. O'shaning uchun ham tez ishlab tashadim. Endi xudo xolasa bizani hozir yarim soatlik yo'limiz hamda o'sha ishxonadagi sistemani yopib, o'sha logout qilishim kerak. O'sha topshirishim kerak. Anaqani o'sha nechta qilganimni yozib qo'yib, o'sha narsalarni qilsam, shu bilan o'sha ishim tugaydi. Bu degani yana 40 minutdan keyin ishim to'laqonli tugaydi. Hozir bo'lmasa biz yarim soatdan keyin bazada ko'rishamiz. Bazani azgina ko'rsataman sizlarga. Shu bilan videomiz ham o'z nihoyasiga yetib kelyapti sizlarga. Video albatta sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like bosish esdan chiqarib qo'ymanglar. Agarda obuna bo'lmasdan turib kuzatayotgan bo'lsanglar, albatta obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Xudo xolasa qiziqarli videolar chiqarishga harakat qilaman. Agarda endi meni kuzatish boshlagan bo'lsanglar, bu videoni ko'rib olgandan keyin boshqa videolarimni ham ko'rib, albatta o'z fikringlarni yozib like bosib qo'yishinglarni so'rab qolardim. Xudo xolasa bu video albatta sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Endi bazada ko'rishamiz. Mana hozir bazaga yetib keldim. Endi sekin ichkariga kiramiz hozir. İçkariye kırmamız hazır. Bazen iki şunaka. Bu da kotta trakla en kotta sana 53 fitliyse. Bazen en çok uçuk kotta. Valla biz zaman bir anı çekiramız. Parkovke kop koşum kere başlar. O zaman joyu var. Bu ay şey, çık bitken joyumda. Yana o'sha qaytib o'sha yerga kirib parkovka qilib qo'yamiz. Mana. Hali pashi uchinchi mashina kelmagan, mana o'sha anchadan ko'plardan birinchi chiqib qo'yganman. Mana ham o'zbek okaniki qilib o'pdi, o'sha juda ham tez ishlaydigan okaniki. Mana endi o'sha parkovka qo'yamiz. Mana bitta kamera chiqdi, mana ham kamera bo'yicha parkovka qo'yamiz. Abi tanaqalari kech ko'rsatadi. Left corner, o'sha chap tarafga qaysi yaqinlashsan yoki o'ng tarafga yaqinlashsan deb o'sha narsalarga ko'rsatadi. Juda ham zo'r. Mana. Sacha, mana o'sha parkovka yo'q emas. Mana. Tekis qilib qo'ydik. Orqani ochib qo'yamiz, Ivan karobkalar chiqarib qo'yishimiz kerak. Hali unchuncha mashina kelmagan hali. Mana bir pashti birinchilardan bo'lib qo'yganman. Mana. Xo'sh, bu vabshe sistemada yo'q edi umuman. Bu sistemada yo'g'ini shunda qo'yib qo'yamiz aytishdi. Abi qop ketgan karobkalarni sken qilamizda, bu yerda anaqasi bor mana. Apple Star kod qilib 34-chi raqam belgilab qo'yamiz mana bu yerda. Xo'sh, 34-chi Inventory Rake Future Delivery. Keyingi keyingisiga olib qo'yildi, keyingi kunga olib qo'yildi. Ya'ni ertaga qilsa bo'ladi. Future degani kelajak degan ma'nosini bildiradi. Har bir ma'nolar sinonimlar. Ivinusni ham tushunib qo'yamiz. Bo'ldi ana. Bosamiz. Va mana tayyor. I mana bu yerda faqat bitta dona qolib ketdi. Uni endi mana close deb qotgan paytimizda mashinaning ichida yo'q edi degan narsani belgilab qo'yamiz mana. Bosamiz. Next not on van deb yozib qo'yamiz. Mashinaning ichida yo'q edi degan narsa. Bosamiz. Bu yerda anaqani speedan anaqa necha maylash yurganini o'shanisini belgilab qo'yamiz. 63820 probegi har kuni qilinadigan narsa. I mana kelgan vaqtimda yo'l ko'rsatdi. Просто 4:44 bo'ldi уже. Probkada ochib qolib ketdim. Shu sababli i ketadigan vaqtim 5 minut qo'yilib 5:50 bo'lsa bo'ldi. Complete logout 5:50 da. Logout. So, mana tugadi. Mana ko'rib turganingizdagi bir kunlik ish kunim tugadi. Mashinani o'chirib qo'ying.
Maşinani o'chirib qo'ydik. Bir kunlik ish kuni tugadi. Albatta sizlarga agar video qiziq bo'lgan bo'lsa hamda yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'yinglar. Agarda qanaqadir fikr mulohazalar bo'lsa yoki qanaqadir savollar bo'lsa albatta kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rab qolardim. Obuna bo'lmasdan turib kuzatayotganlar albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Xohlasangiz sizlarga qiziqarli video chiqarishda davom etaman. Va mana hozir ishxonaning ichida hech kim yo'q deyarli. Shunaqa gapda mana. Mana men haydayotgan mashina FedEx Ground. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling deb qolaman. Sizlar bilan Sherzod Otabekov bo'ldi. Xudo xolasa bundan-da yaxshi videolar kutib qolinglar. Zo'r-zo'r videolar chiqaramiz yana. Biz yana to'xtab qolamiz. Let it go, let it go. Hey, you have nerve. Yeah, yeah, you have nerve. Yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.